O'zbekistonni bilasizlar, mustaqilligini tan olgan eng birinchi davlatlardan biri aynan Amerika Qo'shma Shtatlari. Bu yerda hamma ham o'tkaza olmaydi bunaqa bayramlarni. Hozir Amerika fuqarolari ham hayron qolishyapti. Bu inson bizni birinchi prezidentimiz Islom Karimovdan oltin medal qabul qilgan. Mustaqillik yo'lida jonlarini berishib o'lib ketishgan. Iloyim har doim shunaqa mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Amerikani bayrog'i sal pastga tushgan, chunki bizda hozir motam. Inson o'z mas'uliyatini faqatgina mustaqil bo'lganida his qilishi mumkin xolos. Anri Bergson, Fransiyaning mashhur faylasufi, Nobel mukofotini sovrindori. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz hozirda Nyu-Yorkning qoq markazidamiz. Wall Street ko'chasida. Bilasizlar, aynan Wall Street ko'chasi bu butun dunyoda moliyaviy nuqtai nazardan eng mashhur bo'lgan ko'cha va ushbu ko'chaning eng asosiy haykali mana shu jahli chiqib turgan buqa. Buni oldiga yiliga 10 millionga yaqin odam kelib rasmlarga tushib ketadi. Bugungi eng asosiy maqsadimiz mana shu videoni. Bu O'zbekiston Respublikasining mustaqillik bayrami. Va mana ko'rib turibsizlar hozir Amerikani bayrog'ini. Shuni oldida sanoqli daqiqalardan keyin O'zbekiston Respublikasining bayrog'i bo'ladi. Va mana shu O'zbekiston bayrog'ini tepaga ko'tarish marosimida barcha vatandoshlarimiz, qolaversa O'zbekistonni Amerikadagi elchixonasi, konsulliklari, Turkiston jamiyati, O'zbekistonni eng mashhur bo'lgan, demak, insonlari hamda san'atkorlari keladi va ularni ishtirokida mana shu marosimni birgalikda o'tkazamiz. O'zi qanaqa qilib bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida O'zbekiston Respublikasi Mustaqillik kuni nishonlanadi. Shularni hammasini hozirda mana shu videoda birgalikda tomosha qilamiz. Bugunda O'zbekistonni Amerikadagi elchisi, konsullari, qolaversa Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi eng asosiy bo'lgan vakillarimizdan mana shu intervyularni olishga harakat qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu bayroq xudo xolisi. Sanoqli daqiqalardan keyin tepada bo'ladi. Va bu odat 91 yildan beri O'zbekistonni bilasizlar, mustaqilligini tan olgan eng birinchi davlatlardan biri aynan Amerika Qo'shma Shtatlari va shuning uchun bizni davlatimizni bayrami bu yerda juda ham chiroyli ravishda o'tkaziladi. Mana ko'rib turibsizlar, shu bayroq xudo xolisa tepada bo'ladi va adashmasam 1-2 hafta davomida. Mana endi eng asosiy tashkilotchilarga yaqinlashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, mustaqillik bayrami muborak bo'lsin barchamizga. Hurmatli do'stlar, men oldimda, demak, Qahramon aka Dolimov, ular Amerika Qo'shma Shtatlarida O'zbekistondan aynan Nyu-Yorkda konsulimiz va ushbu insonni hozirda bizga bo'lgan tabrigini birgalikda eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. O'zbekistonimizning mustaqillik bayramini 27 yillik bilan hammani tabriklayman. Chin ko'ngildan hammaga eng yaxshi niyatlarim, eng yaxshi niyat istaklarim, tilaklarim. Mustaqilingiz abadiy bo'lsin. Katta rahmat. Bilasizmi, o'z vaqtida Otto von Bismarckni yaxshi gap bo'lgan edi. Mustaqillik bu shunaqa bir oliy ne'matki, unga yetgan xalqlar bor, yetmagan xalqlar bor. Men shu narsani bir faxr bilan aytmoqchimanki, O'zbekiston mana shu ne'matga erishdi va bugunda 1 sentabrda mana shu mustaqillikni 27 yiliga bu yerda Nyu-Yorkda nishonlanishi va mana shu yerda Wall Streetda. Bu ham bir baxt, nima deb o'ylaysiz? Albatta, mustaqillikka erishish uchun ancha-muncha ajdodlarimiz, avlodlarimiz, ota-bobolarimiz qon to'kishgan kerak bo'lsa, anchalari ko'rolmay qolishgan bu baxtlarni. Lekin mana bizga nasib qilgan ekan, endi bu ne'matga shukronasini bajarib, qadriga yetib, shu narsani ushlab turishga harakat qilish har bir fuqaroimizning burchi hisoblanadi. Bu yerda hamma ham o'tkaza olmaydi bunaqa bayramlarni. Hozir Amerika fuqarolari ham hayron qolishyapti. Nimaga bunaqa Amerika bayrog'i yarmida turibdi? O'zbekiston bayrog'i tepaga qarab xilpirab ko'tarilyapti. Yaxshi ma'lumot. Hali yana 2 hafta kelib ko'rsa bo'ladi, hamma kelolmagan bo'lishgan bo'lishi mumkin. Fuqarolarimiz bu yerda turadi, bemalol mana selfilar qilib. Bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida eng birinchi o'zbeklardan biri. Bu yerda Turkiston Amerika
ham jamiyati bor. O'sha jamiyatni prezidenti. Bu inson bizni birinchi prezidentimiz Islom Karimovdan oltin medal qabul qilgan hamda yaqinda O'zbekiston Respublikasining ikkinchi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bilan Vashingtonda ko'rishgan. Afsonaviy inson. 1958-yilda bu yerda Amerikada o'zbeklarning eng birinchi hamjamiyatini tashkil qilgan insonlardan biri Abdulla Hoji aka. Assalomu alaykum Abdulla Hoji aka. Yaxshimisiz? Shukr, o'zingiz qanday? Yaxshi, rahmat. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Har yili mana shu mustaqillik bayramini bu yerda Amerikaning moliyaviy markazida Wall Streetda tashkillashtiryapsiz. Aynan sizni tashabbusingiz bilan butun bizni ko'rib turgan xalqimiz nomidan sizga katta rahmat. Va bugunda mana shu bayram bilan bog'liq bo'lgan qanaqa tabriklar bor? Marhamat. Mana katta O'zbekistonning bayrog'ini nishonlab ko'tarib 10 kun hilpillab turadi-da bu dunyo tijorat savdo markazida bu eng muhim, ya'ni hamma ko'radi. Necha yillardan buyon bu bo'lyapti, buni tartib qilyapmiz. Hammaga mustaqillik kunini tabriklaymiz. Ilohim mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Amin. Katta rahmat. Bilasizmi, Germaniyaning bir ajoyib, demak, faylasufi bo'lgan Fridrix Nitshe. O'shani shunaqa gapi bo'lgan. Mustaqillik bu odamzod uchun va xalq uchun eng oliy ne'mat. Va mana shu oliy ne'matga biz erishib turibmiz. Biz hozirda O'zbekistonda emasmiz, lekin bu yerda Amerikada mana shu bayramni keng ko'lamda, shunaqa chiroyli ravishda o'tkazyapmiz. Shuning uchun sizga yana bir bor katta rahmat. Buni xalqimiz yaxshi bilish kerak buni. Xususan mustaqillikning qadrini, buni hech bahosi yo'q. Va hech narsaga bu badalam bo'lmaydi. Mustaqillikni qadrini, qiymatini bilish kerak. Bu qancha ima bo'lsin, ya'ni dunyoda xalqlar qancha fidokorlik imalar bergan. Biz o'tmishda ham ko'rsangiz tariximizda millionlar insonimiz, fuqarolarimiz shu mustaqillik yo'lida jonlarini berishib o'lib ketishgan. Buni qadrini bilishi kerak-da, buni mahkam ushlashimiz kerak. Eng muhim, hamma xalqimiz o'zini kimligini yaxshi tanish kerak. Kultur, urf, odat, an'anasidan faxrlanish kerak. O'zimizni tilimizni rivojlantirishimiz kerak. O'zimizni kulturimizni hammasidan faxrlanib, buni rivojlantirishga harakat qilish kerak. Вы из Узбекистана? Да, я из Ташкента. Как вас зовут? Диана Файз. Диана, да? Да. Диана, поздравьте, пожалуйста. Сейчас нас видят миллионы нашей молодежи. И поздравьте вас, и мы как раз перейдем к вам. Пожалуйста. Ой, дорогие узбекистанцы, поздравляю вас с нашим с Днем Независимости. Я очень рада, что все мы здесь собрались, и я всех поздравляю и имею возможность поздравить моих узбекистанцев с великим нашим праздником. Поздравляю, всем желаю всего-всего самого наилучшего. Будьте счастливы. Спасибо. Я еще хотела сказать нашему президенту большое спасибо, что наш народ везде счастливый. Спасибо большое. Спасибо вам. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Узбекистан штрин. Меня исмин Фатима Мукимова. Мы узбекистанлик ватандошларның джамиятыда көп ішлар білен шығылан япман хазыр. Узларымызны ватандошларымыздан қайсы мамлекетті болмагенлариге қатти назар чын қалбымнан o'zlarimizni mustaqillik kunimiz bilan tabriklayman deb o'zimni juda ham issiq-issiq tabriklarimni jo'nataman. Hozirda bu yerda Amerikada bizni milliy raqslarni hamma davlat tadbirlarida namoyish qilayotgan ajoyib bir inson Zamira Salim. Zamira Salim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bayroqlar juda ham yarashibdi. Keling, mana shu bayroqlarni demak fonida turib olamiz siz bilan. Marhamat, bugunda mana shu mustaqillikda bizni vatandoshlarimizga qanaqa tabriklar bor? Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Sizlarni shu bayram, katta bayram bilan chin yuragimdan tabriklayman. Ilohim har doim shunaqa mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Yanagi oy, yanagi shu bugunlarga o'ynab kulib, yana mana shu Manhattanda qayerda bo'lmaylik, yetaylik va nishonlaylik har yili. Hamma hayron, qanaqa bayram bo'lyapti? Nima uchun? Endi mana ko'rib turibsizlar. Amerikani bayrog'i sal pastga tushgan, chunki bizda hozir motam. Amerikani eng buyuk siyosatchilardan biri
afsonaviy siyosatchilardan biri. Men bu insonni ustoz deb bilaman. McCain demak vafot etdilar, shuning uchun bayroqlar yarim tushirilgan holatda. Mana shunday qilib amerikaliklar ham qara qilib bu yerda O'zbekistonni bayrami, Amerikada qanchalik O'zbekistonni bayrami nishonlanayotganini tomosha qilishyapti va ular ham mazza qilishyapti. Men ham hozir chiqib o'ynavarsammikan-a? Mana qaranglar. Mana xalq uchun bu shunaqa bir zo'r sabab bo'ldiki, birgalikda yig'ilishib, bu yerda mazza qilib o'ynab, kulib, bu yerda Amerikada bo'ladimi, Angliyada, Yevropada uni farqi yo'q. O'zbek hamisha o'zini milliy bayramini nishonlashga harakat qiladi va urf-odatlarini saqlab kelishga harakat qiladi. Bu albatta fakt. Ana hind xalqi ham qo'shildi. Marhamat. Qarang, qanday yaxshi. Yashasin xalqlar do'stligi. O'yinchilikka o'xmaganmiz, lekin yuragimizda sal o'timiz bor, shuning uchun azgincha chiqib o'ynadik, agar ruxsat bersangiz albatta. Qolgan eshik, momomdan qolgan beshik, sen tilimda eng aziz, alladek totli qo'shiq, tuproqimga tushgandim, ajdodlarim soyasi, aytar so'zim san'atan, siq yuzim san'atan, qaynon bo'lma telbadik, men seni sevsam. Bayram sizlarga yoqayotgan bo'lsa, bitta like sizlarda o'rgilib ketsin. Iltimos, dislike bilan adashib yubormanglar va bizning kanalimizga, Mr. Otabek TV kanaliga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lishingizni umidman va Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha. Okay.